Kechirasiz. Rafiqamga foydali xarid nimaligini tushuntirib bering. Bajonidil. Artel sovutgichini xarid qilganda siz ajoyib dizayn, yuqori sifat bilan birga 3 yillik kafolat va past kuchlanishda ishlash imkoniyatiga ega bo'lasiz. Va eng asosiysi, hamyonbop narx evaziga. Ana ko'rdingmi? Sen tekin sumkachani foyda deb yuribsan. Artel, haqiqiy foyda nima ekanini his eting. Tejab qolingan pulga esa menga yangi ko'ylak olib berasiz. Ha?